Demak, hozir navbatdagi плановый operatsiyamiz. Bu yerda bemorimiz asosan bepushtlik bilan murojaat qilganlar. Bepushtlikni sababini bachadon ichidan qidirishga qaror qildik, chunki УЗИст larimiz juda yam malakali va УЗД da bachadon bo'shlig'i notekisligi haqida ma'lumot berdi. Bundan tashqari, ko'rikda bu ayolimizda qin devorida kista aniqlandi. Hozir ko'rib, tekshirib, xulosa qilib, интраоперационный muammoni yechimini yechishga harakat qilamiz. Gisteroskopiya bilan kirdik. Bu yerda nimaga qon ko'p ketyapti, davomiy bo'lyapti, nimaga bu yerda нарушение bo'lyapti degan savolga javob topmoqchimiz. Polip aniqlansa yokida полипозный endometriy bo'lsa yoki sinexiya, ba'zi bir holatlarda endometritda ham ana shunaqa holat bo'ladi. Endometritni asoratida bu yerda turmush o'rtog'ida bemorlarni shamollash, surunkali bo'lsa, albatta ayol страдать qiladi, chunki ayollarda infeksiya tepaga qarab harakatlanadi. Ichida bor hali.